Ha bu gazona filmimsin bir nechidir million pul to'laysan mana shunaqa uyingni isitmam bermaydi. Limiti boriga o'lamanmi yana limit qo'yib qo'ygan. Ana santexniklaringga ham qoyil qolmadim. Mana shu zo'r qozon, aka, uyingiz zo'risiydi, makada yurasiz, dedi. Kurtkada yuribman mana. Qatana borardim ona endi. Bilmayman ham. Nima qildim? Da, bu O'zbekistondagi global muammo. Bugun shu muammoni ko'rib chiqamiz. Nimaga o'zi gazga pul to'lanadi-yu, lekin uy issiq emas yoki uyimiz isishi uchun doimo gaz yoqib turish kerakmi? Yoki buni boshqa yo'llari ham bor. Keling oldindan kelishib olamiz. Uyingiz issiq bo'lishi uchun gaz doim yoqib turishi bu shunchaki pullaringizni yoqib isitasiz degani. Nima qilish kerak? Variantlar bor? Variantlar borlikka bor-ku, lekin buni oldin tushunish kerak. Keling bir boshdan boshlaymiz. Hozir bizda uylar qanaqa ketma-ketlikda qurilyapti bilasizmi? Yo'q. Afsuski ko'p hollarda noto'g'ri ketma-ketlikda. Avvalo poydevor qo'yiladi, keyin devor ko'tariladi, tom yopiladi, isitish tizimi ishlanadi va shundan keyin odamlar savol beradi. Nega uy sovuq? Savolni o'zimizga qaytarib beryapsam, bizani uylarda fundament ham bo'lmagan. Shundoq ishdan qurib o'rganmiz. Ota-bobolarimiz shunaqa yashagan. Sen undan ko'ra-chi isitishdan gapir. Aqllilik o'rnasdan. Shunaqa deysiz-ku, lekin uy isitishda uy qurilish ketma-ketligi eng katta omillardan biri. Aslida esa muammo gazda ham emas, isitish qozonida ham emas. Muammo issiqlik saqlamaslikda. To'g'ri qurilish ketma-ketligi boshqacha bo'ladi. Avvalo loyiha qilinadi. Uy qayerda qurilayotgani, iqlimi, shamoli, yer namligi hisobga olinadi. Keyin poydevor qilinadi va albatta issiqlik izolyatsiyasi qilinadi. Uka, sen jini bo'lsa, uy qurishga bilasan qancha pul ketadi? Nima qilaman? Men shuncha aytib. Undan ko'ra gazni baland qilib bersa, ana santexniklarning hamma yog'imga to'pli pul qo'yib bersam, bo'ldi, maza qilib yuraman. Endi nima qilasan? Mana sababim o'zim. Matematik mana qilasan menga qo'y. Xo'p, gazingiz ham baland bo'ldi deylik. Va bizga o'xshagan santexniklar uyingizda har bitta burchagini to'pli pul qilib tashadi. Lekin bitta savol beraman sizga. Bularning xarajati nima bo'ladi? Keling buni 300 kvadrat metr uy misolida ko'rib chiqamiz. Bizning uylar asosan 1,5 lik pishiq ishdan quriladi. Bunaqa uylar o'rtacha 2-2,5 million gazga xarajat qilishadi. Agar xuddi shu uy izolyatsiya bilan qoplansa, bu xarajatlar teng yarmiga kamayadi. E'tiborli jihati uyingizni issiqlikdan ham saqlaydi. Bu degani yozda konditsioner kamroq ishlashiga yordam beradi va elektr energiyasi ham kamayadi. Yana bitta eng muhim tarafi, uyingizda tok yoki gaz o'chganda ham issiqlik yoki sovuqlik pullab saqlanib qoladi. Hali. Qo'l bola izolashda bo'ldi. Yana nima kerak, ha? O'lik kerak. Bu qilganingiz ham to'g'ri, lekin ko'proq issiqlik devordan chiqib ketadi. Shu uchun devor izolyatsiyasiga ko'proq e'tibor qaratish kerak. Shunga izoladi. Uy quraymi, izolyatsiya qilaymi? Qancha xarajat bo'ladi? Shunga izoladi. Sizga qani shu payt To'g'ri, uyingizni izolyatsiya qilish arzonga tushmaydi, lekin bir marta izolyatsiya qilib olsangiz, mutaxassislar hisob-kitobiga ko'ra 5-6 yilda o'zini oqlaydi va izolyatsiya to'kilib tushgungacha 20-25 yil beminnat xizmat qilib beradi. Ha, uka jonim, bosh xotirding-ku. Undan ko'ra konkretni gapir menga. Konkretni ishing bormi? Isbot bilan ko'rsata olaysanmi? Keling endi 3 ta mahsulot bilan real tajriba qilib ko'ramiz. Birinchisi bizda g'isht, ikkinchisi gazoblok, uchinchisi bo'lsa bazalt plitalari. Qaysi bir issiqlikni tez qo'yib yuboradi? Bugun shuni real tajribada ko'rib chiqamiz. Bungacha bo'lsa siz kommentariyaga o'zingizni bitta favorit mahsulotingizni tanlab yozib keting. Har bitta mahsulotimizga 50 litrdan suv quyib chiqamiz. Uchala mahsulotimizga suv quyib oldik. Endi ularni mana shu qaynatgich bilan haroratini ma'lum bir darajagacha ko'taramiz. Hozir uchala mahsulotimizga quyilgan suvlarni 60 gradusda qizdirib oldik. Endi bularni ustini yopamiz, ko'ramiz qaysi biri issiqlikni tez qo'yib yuboradi. Yopib qo'ydik, endi bularga 2 soatga dam beramiz. Barcha materiallarimizni suv harorati 60. O'rtoqlar 4 soat o'tdi. Hozir bularni ochamiz va graduslarini o'lchab chiqamiz. Birinchi bo'lib g'ishtdan boshlaymiz, ko'ramiz necha gradus qo'yib yuborgan. Suvni aralashtiraveryapman, chunki tepasi issiq, pasti sovuq qolgan bo'lishi mumkin, o'sha hammasi bir xil bo'lishi uchun. Bo'ldi. Do'stlar, g'ishimizda 53.4 gradus bo'ldi, 60 edi. Xullas, hozir o'rtoqlar ayrim bir sabablarga ko'ra yoni yorilib ketdi. Shuning uchun bor suvni o'zini o'lchayveramiz. 56.8. Hozir endi gazoblokimizni ochamiz.
Gazoblokimizda bo'lsa 53,7 gradus. Tajribamiz o'z nihoyasiga yetdi. Kadrda ko'rib turgan mana shu hisob-kitobdan o'zingizlar xulosa chiqara olasizlar. Yetgancha kommentariyada yozganinglar to'g'ri chiqdimi? O'zi qaysi birini tanladinglar? Real tajribada sizlarga isbotlab berishga harakat qildik. Agar shunday ham izolyatsiyaga ishonmasanglar, unda o'zingizlar bilasizlar. Ha, o'g'ilcha. Kelasizmi deyman Rossiyadan. Men bu uylarni boshqatdan buzib quramiz, izolyatsiyali qilib. Bolalar zo'r narsa o'rgatib qo'ydi. Menga qo'ysangizchilarmi? Menga qo'ysangizchilarmi? Bugun yetib kel. Eksperimentimizda yoqdi degan umiddaman. Bizani qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Bundan tashqari sizlarga yana bitta yangiligimiz bor. Yangiligimiz shundan iboratki, endi bizning media jamoamiz yana ham kengaydi. Keling bo'lasizlar ham. Biz bu kengaygan jamoa bilan sizlarga manfaatli va foydali bo'lgan kontentlarni ulashishda davom etamiz.